Hürmetli vatandaşlarım, leksiyemizge dikkat kılıp biz hazır leksiyanın ahırı kişilik hukuk doğrusu sözlügen Uygurlarning hazırkı vaziyeti toxtaldık. Yakından biri toxtalmagan edik. Endi bugünkü vaziyetten qarsak hazır Xotan Gomodu bu vaqat tufayli Tunigillardan Xotan viloyatida akurojni qilish, harbiy kuch, saqchi kuch bilan akurojni qilish yig'ini ochdi. Sani qarab baqsam 12 odam turibdi. Buning ichida bir Uyg'ur yo'q. Uning hammasi harbiy ekan, saqchi qismlari ekan. Çinçuango'nun başlıkları iken, Abdülhamraylık hükümetinin başlıkları iken Uygur yok. Demek kural kötegen her bir sakçı kısım hemmesi Xitay, onun rehberleri seni tuğan hemmesi Xitay. Demek hazır Xotan vilayetini misal alsak Uygur ile Xitay otururski ziddiyetinin gireliş derisi müşüne gitip geldi. Tüvengi mavzuğa dikkat kılın. Şinjan'ı başkuru siyaseti asasqa çekilalmadı. Önüm körülmedi. Meselenin qiyinligi jungdan hayni sinamoqda. Mavzuli xabar 2 ayning 16-kuni Dovi tor betida e'lon qilindi. Xabar mundaq boshlanadi. Beijing vaqti 2 ayning 14-kuni Xinjiangda yana bir qatam hujum qilish voqeasi yuz berib, 3 nafar zo'ravon Guma noyisida kichik bir rayonda aholilarga pichoq ishlatdi. Bu vakada 10 nafar kişi yaralandı. Yani 5 nafari ağır yaralanganlıktan yolda öldü. Yani 5 nafari qutquzuş işide turuptu. 3 nafari zo'ravon saqchilar tarafidan etib öldürüldü. Xabarga asoslanganda bu 3 nafari zo'ravonning hammasi Uyg'ur ekan. Buningdan burun Xinjiangda kishilarning diqqatini tortgan voqealar yuz berdi. Bu voqealarning ma'lum darajada bog'lanishi bor. Siyasi büronun azası Yücünsün Şinjan'da hizmet tekşürüş elip bağında Şinjan'ın muqimligini qoğdaşını ve uzun müddet hatırlayan başkuruşunu talep kıldı. Şinjan Partiya sekreteri Qin Chuango bölgünçülük qarşıdırış doğrusu qattiq gap qilib 2 nafar өлkədarchilik daimi komitet a'zosi Şinjan Qonun komiteti ching turishqa o'rinlashdi. Şinjan'da bir qancha Orullar qol tutuşup 7 qatımlıq zo'ravonlik dini etiqad iddialarini tarqatgan deyilolani tekshirib bir taraf qildi. Aniqki, bölgünçülük qarshi kurashning oldingi sepi ve asosliq urush maydoni hisoblangan Xinjiang yuqori darajada jiddiylashdi ve ciddi holat vaziyatiga kirib keldi. Hatta buni urush holatiga kir deb aytish ham bo'ladi. Bunu Xitay özü davatıdır. Cuma Dovi torbitida yazgan xabarda Xitay özü davatıdır. Hatta bunu urush holatiga kirdi deb aytishgan bo'ladi. Agar haqiqiy qo'l silib Xinjiang masalasini hal qiladigan bo'lsa, bu xil hol bir qadar uzun vaqt talab qiladi. Balki oraliqda vaziyatning keskinlashib ketish ehtimoli bo'ladi. Qanday bir taraf qilmoqchi? Ochiq aytmamsa, Bugün harbiylerini qata tizip sen Xotan'da qanday bir taraf qilsa, bastırışma, qurolliq bastırışma, oshkora bastırışma. Sen qanday bir taraf qilmoqchi buni o'sha oshkora qo'yishing kerak xalqaro jamiyatga. Dovi axborot organi yaqinda qalb o'g'risini tutib olg'ili bo'lmaydi. Xinjiangda bölgünçülük qarshi kurashning og'ir vaziyati to'g'risida mavzuliq maqola e'lon qilib mundaq ko'rsatdi. Jungu'nun başka rayonlar o'xshamaydigan bir taraf shuki, Xinjiang uzundan beri xil kuchlarning vahimasiga duch kelib, bu jihatda hokimiyat beshidagilar texnik ko'p mas'uliyat va besimni ustiga elishga majbur bo'ldi. Gerçi yana başka milliy territoriyalik avtonomiya nomi bilan atalgan o'lka rayonlarda o'xshash masalalar ko'rilib tursa-mu, lekin Xinjiangning vaziyati inchga ve intayin ig'ir. Xinjiang masalasini odatda biz ishg'ol kuchlar deb atayapmiz. Jungo 2001-yili bu hukumda tunji qatim o'ttirga elib chiqib, bugungacha masala aksicha borgansi ig'irlashish vaziyatiga kirib keldi. Bir necha yil burun zo'ravonlik hujumlari orqa-orqadan ko'payib, Xinjiangning sirtidagi Yunnan Beijingga yamrab keldi. Bir mezgil qattiq zarb bergandan keyin zo'ravonlik hujumlari ozaygandek bo'ldi. Kasalni yiltizdan davolash bo'lamdi, bo'lmamdi. Yani buni hech kim bilmaydi. Nima ish bilmaysizlar? Kasalning yiltizi nada? Bilmamsizlar ya? Hanzu apandilar ziyolilar bilmamsizlar kasalning yiltizini? Bu qanday gap endi? Zo'ravonlik hujumining yana bir qatim yuz berishi Xinjiangda qattiq qo'l bo'lib, amonlikni qo'g'dash siyosatini davomlashtirish kerakligidan darak berdi.
Demek yani Şinjan'da qattiq qol buluş kerak dedi. Biroq, mushundaqni qo'l soladigan bo'lsak, masalani negizdan hal qila olmaymiz. Bel ko'rsatishga tegishli bir taraf shuki, uzun muddatgacha harbiy holatda turish, siyosat yurgizguchi qonun ijro qilguvchilarga nisbatan aytganda, uzun muddat harbiy holatda turish bo'libmi birinchi safdagi soqchilarga nisbatan aytganda intayin og'ir besimdir. Rost emasmi? Bir jamiyat davomli harbiy holatda tur deganga bu jamiyat yo'q deganga. Masalani qisqa muddat ichida qanday qilib negizdan hal qilish kerak? Bu masala Şinjan'da yuqori qatlamdagilar va markaziy komitetdagi yuqori qatlamdagilar o'ylanishga tegishli masaladir. O'ylaning. Sobiq sekretar Jang Xunshan vazifa muddati oxirlashadigan kunlarda Şinjan'ni yumshoq boshqarish siyosati muqimlikni zo'ravonlik bilan saqlash siyosatiga o'zgartdi. Lekin natijasi qanday bo'ldi? Bugun qarasak, zo'ravonlik voqealarini cheklab tugatalmadi. Yumshoq siyosat bilan muomala qilish, balki tinchitish, amaliylashtiriishga yo'l ochish mumkin. Tashabbuskorlik bilan qattiq qo'l silish ziddiyatlarni kaskinlashtirib. Buni ko'plab ikkilanadigan siyosat yo'lga qo'yg'ichilar duch keladigan ikki xil qiyinchilikdir. Amaliyotda tunib bilishimiz kerakki, kengchilik yoki qattiq qo'lliq bo'lsin, hammasi faqat bir nazar selish burjigi yoki bir xil ta'sirotdir. Hargizmi bir xil yetakchi xarakterlik siyosatga aylanmasligi lozim. Eng muhimi, navbat Şinjan'ning vaziyatiga yuzlanganda yangi tafakkur va yangi usul chora bo'lishi lozim. Demak, siz yangi tafakkur qilmoqchi, yangi usul chora topmoqchi, buning manbai nima? Bunun uchun siz asoslangan real paketlar nima? Real talablar nima? Sizning talabingiz bo'yicha bas turish, bizning talabimiz bo'yicha Uyg'urlarning gapini anglanglar deyishdi. Masalani tunib olaylik. Masalaning mohiyatini izlaylik. Ondan siyosatni izlab topa olamiz. Nurg'un kishilar Iroqdagi Şinjan'ni to'liq tushunmaydi. U yerda yuz bergan voqealar to'g'risini to'g'ri tonish hosil qila olmaydi. Qaytadan nazar solish tegishli bir qancha masala, jumladan Şinjan'da yuz berayotgan zo'ravonlik harakatlarining kaynida qaysi va qanday qiyofatlik alvasti bor. Şinjan'da to'xtamay yuz berayotgan zo'ravonlikning kaynida qaysi va qanday qiyofatlik alvasti bor. Meselenin negizi nima? Ziddiyatlar nima uchun taraqqiy qilib bugunkidek selishtirg'ay, bugunkidek yig'ishtirg'ilib bo'lmaydigan vaziyatga kelib qoldi? Buningga kim mas'ul bo'lishi kerak? Avval yozuvchi apandim bu xabarni siz tafakkuringizni o'zgartiring. Siz tafakkuringizni o'zgartsangizlar, ondan masala hal bo'ladi. Sizning tafakkuringiz yanada qatmali. Növbətdə qaraganda zo'ravonlar qor ushtirish jihatda ko'p ishlarni qildi. Eg'ir qo'l soldi Şinjan'da. Lekin buning unumi intayin az bo'ldi. Diniy e'tiqod jihatdagi isloh qilish, boshqarish harakati allaqachon boshlandi va yangi yetakchi siyosat yaratdi. Lekin buning unumi hozirgacha ifoda ko'rsatmadi. Dinni e'tiqodni yo'qotish deydiganimiz shuar bormi dunyoda? Xitoydan boshqa odam bunday shuarni qo'ymaydi bu deydi. Yenil yerlikler, asası qatlamdagilar zo'rlik bilan izchillashtirish kerak. Demak, nima deydi? Bostirish kerak, zo'ravonlik ishiltish kerak Uyg'urlarga deydi. Millat jihatdagi masala mayli markaz bo'lsin, mayli yerliklarga nisbatan bo'lsin, cheklangan rayondir. Shu kuchlar ichida zo'ravonlar yoki aloqador voqealar bo'lsin, amaliyotda o'ng'ayli bayqaydigan qatlam. Balki din va millat sohasidagi masala bu albatta Şinjan'ning negizlik masalasidir. Demak, millatdagi masala Şinjan'ning negizlik masalasi. Bu gapingiz to'g'ri. Shuni Xitoy Uyg'ur bu millatni mustamlik qilmoqchi, Uyg'ur bu millat Xitoyning mustamlikchilik siyosatiga qarshi turmoqchi. Masala negizi mishadi, mohiyati mishadi, yozuvchi Xanzu apandi. Şunlaşqı faqat zo'ravon kuchlarga zarba berish kelib qo'l silib, din, e'tiqod va millat boshqarish jihatlarida siyosatda o'zgarish bo'lmasa, shu kuchlarni jazman tozalab tugatgili bo'lmaydi. Şinjan rayoniga nisbatan aytganda qo'l tutilgan bir taraf shuki, Uyg'urlar mukammallikdan aytganda diqqat vatandashima, qudratlik millat ong shakllantirgan millatdir. Diqqat vatandash.
Şinjan rayonuna nisbeten aytganda qo'l tutadigan bir taraf shuki, shu yerdeki Uyg'urlar mükemmellikten aytganda qudratli millat ong shakllantirgan millatdir. Rahmat. Bu millatning mustaqillik xohishi nopozliq tekshirilmagan bo'lsa-mu, lekin tashqari dunyodikilar Uyg'ur millatining mustaqillik xohishini his qilib bo'ldi. O haqiqiy qo'l silib masala hal qilishga o'tadigan bo'lsak, qisqa muddat ichida masalaning kaskinlashishini keltirib chiqaramiz. Vaziyatda tavrinish paydo bo'ladi. Bilgili bo'lmaydigan voqealar yuz berib bosh qurish qiyinlashidir. Hozirgi vaziyatni saqlash ham bu yaramaydi. Vaziyat kun sayin osonlashib qolmasdan Şinjangda siyosiy manba va zihniy kuchimizmi upraydi. Texmi ko'p odamlar hayotidan ayriladi. Demak, Şinjang to'g'risidagi maqolani sizlarga tunishtirdik, ko'rdinglar. Ular hozir nima qilishni bilmayapti. Demak, bostirish. Hozir shuningga tayyorlik qilyaptanda maqolani so'zdan qarag'an vaqtida. Biz vatandoshlarga bu to'g'rida Alloh xolisa kelar qatimliq leksiyamizda o'zimiz ayrim tahlil qilib vatandoshlarimiz bilan o'rtoqlashamiz. Rahmat sizlarga.